Bunaqa narx hech kim bermaydi. Javob. Bozorda bitta o'zingiz uchun qarang, o'zingiz uchun. Prosta o'zingiz uchun. Luboyga telefon qilib, narxga necha berasiz deb turib so'rang. Men hozir aytgan narxim o'zimda oladigan narx. Yo'g'i? Baladiz lekin aka, o'zimda oladigan narximga beraman. Narxga o'zimga oladigan narxga berib, yana ham klientni o'ziga tortib. Avtokar. Siz urug'ingizni ko'paytirish kerak ekan. Eng ko'p sotadigani bizmiz deyap. Bo'lishi mumkin emas. 250 ta, 300 ta, 350 tagacha bo'lishdagi boshlanish 3.5 ming dollar bilan. Qo'ng'iroq qilib Toshkent shahar va Toshkent viloyati uchun akani gaplari bor edi. Boshqa masxa besiradi. Borganingizga boshqa mashina bo'lib chiqdi. Ular keladigan bo'lsa ishi qanchada bitadi? Ishi bitmoq kerak. Bu yaqinda ham bo'lmaydi. 40 ming va nega deydi? Zo'r emas. Men yomon qaraman sizga. Bo'lsin. Bosh yo'q. Yo'l topib. Bugun men sizlarni taraflarda olgan Atilatda Andijondan Toshkentga yetib keldim qadrdonlar. Bo'lishi mumkin emas. Bu GM'dan ham ko'p mashina sotadigan avtosalon bo'lishi mumkin mi qadrdonlar? Toshkentda Premier Auto City deman do'stlar. Juda ko'p internetlarda ko'ryapman, boshqada ko'ryapman. Ana joyda bangillayapti. Bizdan ko'ra boshqalar mashinalarni arzon sotsa, GM mashinalarini 200 dollar pulini beramiz deyapti. Bo'lishi mumkin emas bu narsa do'stlar. Shuni isbotlagani keldim. Va yana eng kuniga O'zbekiston bo'yicha mana GM mashinalarni sotadigan salonlar ichida eng ko'p sotadigani bizmiz deyapti. Bo'lishi mumkin emas. Men bugun sizlar taraflarda olish uchun keldim, ichkariga kiramiz. Bu boshqa bor ekan, o'tgan aka degan shu akamdan ko'rishamiz, gaplashamiz, vaziyatni o'zini kiritamiz. Aya, aya, mana kelsa. Assistentga qarzimasin. Omonsiz. Mikrofonni boy o'zi taqib bo'lganman akaga. O'sha misol qopiga tushib qoldi. Qattiq gapirdim bo'ya sizlarning nomingizda. Aka, ha, emailni qiziqtirgan juda kuchli savollar bor. Bo'ldi, bular bitta-bitta javob bermasa qoplamaydi. Aka, Britso. Ha, O'zbekiston bo'yicha eng ko'p GM mashinasi sotadigan avtosalonlardan biri ekansiz aka. To'g'ri. Bu qanday bu? Nima bu? PR-mi yo'q, boshqami? Bu o'tirganlar o'zingiz odamlaringiz emas, eshitdingiz? Yo'q, yo'q, klientlar bor ichida, o'zim bo'lar ham bor ichida. Xo'p, bizlarda sotuvni ko'pligini sababi, biz arzon beramiz. Bizlar uchun ishlaymiz. Ha, ya'ni masalan, mashina sotadigan bo'lsak, bitta klientga sotsak katta foyda daromad qilib sotmaymiz-da, bitta mashinadan mizir kam foyda qo'yamiz-da. Optim sotamiz. Ya'ni bir oyda kamida 250 ta, 300 ta, 350 tagacha, 400 tagacha mashina sotamiz. Nega 10 ta degan? Aka, 300 ta sotamiz. 15 ta, aka, 20 ta degan sotamiz. 25 tagacha sotamiz. Doim. Qayerlarga sotyapsiz asosan, aka? Asosan endi qarang. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yoshingizga tushib ketdi mana. Sizga qo'rqib ketdim, to'g'risi. Hayvonlar. Hurmatli do'stlar, bizlarda Premier Auto City'da GM avtomashinalarni bizlarda Xo'p, hamma turidan bor. Asosan bizlar yangi sotamiz. Chunki to'g'risini aytaman, bizlarda yangi sotishimizning sababi eski bu yurgan mashinalarda garanti yo'q. To'g'ri, bo'lgandan keyin haligi mashinani motor ustiga berib qoldi aka, hadovoyni ketgan ekan, charchagan ekan. Sizlardan olgandim. Unaqa bunaqa ishlar ko'payadi. Shuning uchun bizlarda asosan hurmatli do'stlar faqat yangi mashina sotamiz. Chunki avtokredit olgan odamlarni boshlang'ich to'lovga o'zi zo'rg'a 2800, 3000, 4000, 4000 pul keladi. U yog'iga tavakkal qilib, chunki ishlab, pul topib, bir ikkisini qilib, mashinani ro'zg'or qilaman dedi. Chunki bu to'lab ro'zg'or. A u motor kelib turgan bo'lsa yana 2000 dollar qaydan chiqaradi. Xuddi shundan yangi sotamiz. Yangisini olsam, hozir mashinalarni narxlarini sizga aytib o'taman. Shuning uchun bizlarda ko'p sotilgan savollar. Sotilishini ko'p savollar. Bo'ldi. So'z isboti bilan bo'lsin-chi. Mana Necha yilda nima turadi? Bu trekker emasmi? Ha, trekker ekan. Trekker ikkimizdi, mana 2023-yil ishlab chiqarilgan trekker ikkimizdi. Xo'p, boshlang'ich 3980 dollar bilan, hurmatli do'stlar, aka 4000. 4000 ham emas, 3980 dollar trekker ikki. Xo'p, avtomashinasi. Oylik to'lovi 450 dollardan. 450 dollar. 450 dollaringiz bu juda 5.5 million pul bo'ladi. 5600, 5700 pul bo'ladi. Yaxshi. Bizda valyutni kreditda, valyutni kreditda yaxshi tarafi yillik 7.5 foiz o'tadi. Ha. So'mligidan ko'ra, so'mligi arzon. Mana oddiy. Mana hurmatli do'stlar, bitta narsa ko'rsatib o'taman. 19.5 ming dollar, misol uchun qarz olayotgan bo'lsangiz, 5 yilga 7170 dollar qo'shib berasiz. 5 yilga. 5 yilga 7000 dollar, 3170 dollar 5 yilga qo'shib beradi. Endi hisoblang. 7000 dollarni 5 yilga qo'shib beradigan bo'lsangiz, yiliga shunda 1400 dollar to'g'ri keladi. To'g'ri. 1400 dollarni yiliga qo'shib berasiz, trekker uchun. Qanday? Bu do'stlar. Yaxshi.
$1,400 yiliga oyiga degani $110 $110 $110 sizga Matiz ham bermaydi-ku, su qo'ydi. Shunchaki deb. To'g'ri. To'g'rimi? Hurmatli yurtdoshlar, Tracker avtomashinasi 2023 yil ishlab chiqarilgan. Sostoyaniyasi ideal. Boshlang'ich $3,980 bilan oylik to'lov $950. Mana oyiga endi keling mana. Mana misol yana bizda. Gentra'mizni mexanik ekan. Bu yerda mexanikamiz. Menimcha mexanikamiz yo'q. Mana yo'q-ku. Vertikal avtomat mexanikamiz qoldirdi. Xo'p, mana shu avtomashinani mexanikasi bor, hurmatli do'stlar. Oq deysizmi, qora deysizmi, boshqa svet deysizmi, любой rangini boshlanish $3,500 bilan. Oylik to'lovi $305. Endi kuniga $10 to'g'ri kelyapti. $10 $1,000 pul bo'ladi. Bir oyga $305 deganingiz 4 million so'm bo'lmaydi, 3,800-3,900. 3,800 deng 5 yilga. Xohlasa 4 yil, xohlasa 3 yil. Agar 5 yil, 4 yil, 3 yil qiladigan bo'lsa, boshlanish to'lovi yana kamroq. $3,400-$3,300 ham chiqarib beradi. Endi qarang, bir savol bor-da, men boya tashqarida ham aytdim, bu meni ham o'ylantirgan savol. Siz ko'p videolaringizda shu gapni gapiryapsiz. Agar sizlar boshqa avtosalondan bizdan ko'ra arzoniga topsangiz, $200 pul beraman deydi bilkasi doim. Xohlasa $500 qo'shib beradi. Gapiring mana, qanday rostdan? Misol uchun mana ko'rib tursizlar. Mana sizlar tomonlar, agar bu avto misol uchun mana shundan arzonini boshqa avtosalondan topib kelsa, topa olmaydi. Misolda nima bo'ladi? Topish mumkin. Bu nasi bo'lishi mumkin bu? Arzon ham chiqishi mumkin. Albatta, mendan arzoni chiqsin ilohi. Ha, o'shundan chiqsa, necha berasiz ularga? $500. Bo'ldi. Nomerlar turibdi-yu. Top atkinglar bo'l, $500 beradi sizga rahbar o'zim bilan kelasiz. $500 beradi. Mendan arzon qilib 5 ga uncha-muncha odamda yetmaydi. Nega deganda? Bu mashinalar hammasi o'zimizdan. Birovning mashinasini sotmaymiz. Aha. Ayrimlarga o'xshab biz birovlarning mashinasini sotmaymiz. Chunki bemalol kelib biz zararga ham beraver. Mana shunaqa zarar bo'ladi-yu, masalan, bitta mashinani 15 mingga oldimmi? Masalan, bitta odam kelmayman, sportlashyapti, mana men 14,5 mingga topdim. Mana 14,5 sanayman, olaman desa, bo'ldi, tamam. 14 ming sizga. Agar 14 mingga topdim desak, 13,5 ming. Shok. Mana o'zimni topaman. Shok o'rtoqlar, chunki bizga kolleksiya ishdi. Topdi. Songa ishdi. Sonini beradi, chunki GM'ni sifatini mendan ham yaxshi biladi. GM sifatini ham haligi menga mana bu Gentra'ni menga boshqacha boshqa kishiga boshqacha chiqarilmaydi. Zavodda hamma bir xil chiqadi. Ana ayrimlar aytadiku, ABS bor, ABS yo'q. Da, конечно, ABS bor, ABS bor sotiladi. ABS yo'q, ABS yo'q deb sotiladi. O'rtacha gap kerak. Yangi Mazda 5 Pro'ga oling, mazza qiling. Mendan arzoni yo'q. Lubochasi. Keyin yana bir narsa aytaman. Toshkent shahar va Toshkent viloyatidagi yurtdoshlarimiz bo'ladi. Sizni ko'rayotgan. Xo'p. Toshkent shahar va Toshkent viloyatidagi narxini aytmayman, oylik to'lovini aytmayman, boshlanish to'lovini aytmayman. Toshkent shahar va Toshkent viloyatidagi yurtdoshlarimizga xoh sumovoy bo'lsin, xoh valyutniy bo'lsin, ular uchun sekret deb qolaman. Bizni call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qilsin-da. Xo'p. Toshkent shahar va Toshkent viloyati uchun aka aytdilarki, boshqacha bitta premyushtva qilib beraman, sub-tekin variant qilib beraman deb aytdi, deb shu gapimni aytib call centerga telefon qilsa, ular uchun shunaqa bir bomba surpriz rangi bor. Prost uxlab qoladi. Mana shu respublika bo'yicha hech kimda aqli yetmaydi. Menga shunaqa bir taklif tushgan, o'sha bank orqali pul beraman. Prosta kaytsin. Prosta mazza qilsin. Ana. G'ayratjon Mahmudovni ko'rdim. Shuni kanaldan telefon qilib turibman. Menga call centerga qo'ng'iroq qilib, Toshkent shahar va Toshkent viloyati uchun akani gaplari bor edi. Bosh to'lovini ham, oylik to'lovini ham aytmayman, lekin surprizim bor degan gapi bor edi. Shu bo'yicha qanaqa mashinani hisoblab bering deb turib telefon qilishadiku. Agar o'zlari oylik to'lov bilan bosh to'lovini eshitib, bosh to'lovini aytmayman, chunki bosh to'lov hozirgi aytganlarga qaraganda ozroq balandroq, lekin bankdagi qoladigan asosiy qarzi bilan oylik to'lov haqida eshitadiku. Prosta aqldan ozib qolishmiz. Omadinglarni berdim, faqat biz xalq tomonidan. Chunki raqobat bor joyda o'sish bo'ladi. To'g'ri. Raqobat bo'lsin, mendan arzon bo'lsin, men ularga ham arzon beray. Faqat o'sing, xalq mazza qilsin. Kim o'zlarga arzon berish o'ynayapti akamiz? O'ynayman.
o'yin ichida o'yin deganda o'yin o'ynaydiganlar o'yin bo'ldi mana masalan futbolchilar sizlarni tindirmanglar ha faqat bitta narsa negativ yozadigan akalarimizga ham omadinglarni bersin nima bo'lsa ham men har doim xalq tarafdaman chunki men o'zim xalq ichida juda qiynalib 15 yoshimda mehnat qilib kelgan xalq ichida yurganman uyma uy yurib tovar sotib mehnat qilgan bo'laman mana xalq fikrini dardini bilaman shuning uchun faqat minimal narx и максимальный комфорт беремен. Бул чунан. Ака, мен кайсы машинаны көрсөтөсүн? Мен яна бир нерсе, Монза бар. Монза бар мы? Бар, Монза, Монза, Монза. Монза. Монзабыз каны? Монзабызды азыр кылып берди. Мен сизге битте нерсе айтам. Тобултубуз хакында айтайлы. Келман, көчөдө көрдүңүз мү тобулт? Тобулт турду көчөдө. Урматтуу достор, тобулт автомат автомашинабызды билесиздер, туурабы? Буну хамма билет. Tobalt avtomashinamizni mexanikasini aytaman, Kalseva degan viloyatdagilar yaxshi ko'radigan Tobalt mexanika haqida aytaman. 2024-yil ishlab chiqarilgan. 5 probek. Aka, massa, hurmatli yurtdoshlar, ayrimlarga o'xshab, haligi 10 ming kilometr yurgan, 8 ming kilometr yurganlar reklama qilib bosh to'lov bilan olib turganini aytib, haligi birovlar chaqirib olmaymiz. Bizlarda massa 5 probek. Borganingizga boshqa mashina bo'lib chiqadi. И aka bu yurgan ko'p. Nima u 5 ming 10 ming kilometr? U noto'g'ri, 10 ming yurilganda u. Bir qizni kelin qilib olib keldingizda, 3 oydan keyin turmushdan ajraldida, u boshqa kishiga erga tegyaptida. Hali vaqtda bir marta 3 oy yashab ko'rgan desam, to'g'ri keladimi? To'g'ri. Bo'lmaydi-ku, masla masla. Zavoddan chiqqan narsa paket deyiladi. Yurmagani 5 probek deyiladi, to'g'rimi? To'g'ri. 5 ming yurgani u yurilgan, yo'q, bu deydi. To'g'rimi? Xuddi shunday, hurmatli yurtdoshlar. Tobalt avtomashinamiz 2024-yil ishlab chiqarilgan 5 probek paket masla hamma narsasi bor, ABS ham bor, eng massasini boshlang'ich 3260 dollar bilan qilib beraman, oylik to'lovi 5 yilga 287 dollar. Aka keling, keling. Bo'la bay. Aka, mana shuncha charlar popillab boryapti. Aka, bir raspradaja ham bormi bularga? Bir mazza qilib boradigan. Mazza qilib boradigan raspradajani bombasi bor. Aka, uch kuchga ovoz bermaydiganini ayting. Eshitadiganlar bo'lsa kerak, balki eshitib qo'yinglar. Bitta mujikcha gap gapiraman. Mana shu Cobalt avtomatimizni full komplektatsiyasini 5 probek paketni hurmatli yurtdoshlar 2024ga 24 boshlang'ich 3550 dollar bilan oylik to'lov 5 yilga 310 dollardan aqli yetadigan qiziqadiganlar bo'lsa qiziqib ko'rsin boshqa joydan ham mashinani naqd narxini aytaman sizga boshiga boshlang'ich 3550 dollar bilan oylik to'lov 310 dollardan 5 yilga kelishdikmi? Bo'l, endi yana bir gap. To'xtang. To'xtab turing, to'xtang. To'xtang, yana bir gap aytaman. Agar naqdga shtirga olaman deydigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, mashinani naqdga 13400 dollardan 13350, 13300 dan beri olaman shtirga, naqdga. Naqdga. Endi eshiting. Cobalt avtomat 4%sini naqdga 13300 dan beraman. Endi yana bir gap aytaman. Monzani naqdga 18500 dollardan beraman. Xo'p, endi eshiting. Cobalt mexanika 2024 5 probek fullini naqdga 12200 dollardan beraman. Xo'p, yana nima bor? Lacetti mexanikani 5 probegini yangi massa haqida gapiribman. 5 probek Lacetti mexanikani naqdga 13200 dollardan beraman. Xo'p, endi bir gap. Lacetti avtomat bezlukimiz bor. Avtomat bezlukimizni naqdga 14500 dollardan beraman. Yana bir gap. Trekkerda naqdga 18500 dollardan beraman. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, Damazimizni naqdga 8300 dollardan beraman. 24 ta aytibman, 5 probegda. Hurmatli yurtdoshlar, qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Sizlardan faqat chiroyli, chiroyli kommentariy. Keyinroq telefon qo'ying. Chiroyli kommentariy bilan like. Bo'ldi. Bo'ldi. Oldik o'zimiz, biz olib qo'yamiz. Agar shundan ham orzon topadigan negativchilar bo'ladigan bo'lsa, omadingizni bersin, keling mendan 5 dollar olib. Men topib kelaman. Bo'ldi. 10 ta topib kelaman. O'zim olaman. Agar mendan arzon chiqadigan bo'lsa, 20-30 ta bo'lsa ham menga olib keling, o'zim naqd berib sotib olaman. Bo'ldi, bosamiz. Sizlarga ham 100 dollardan pul ham qo'shib beraman. Akamizni sindirishga topib. Sindiringlar. Telefon qilinglar. Bo'ldi. Boya aytganimda Toshkent shahrida, Toshkent viloyatidagi yurtdoshlarim uchun meni adilni bitta bomba sekret men. Siz hozir yangi, hozir qarangda, siz nimaga hozir ajratyapsiz odamni hozir? Yo'q, u butun hozir respublika viloyatdan ko'ryapti hozir. Qarang, men viloyatdagi ajratyapman. Bu meni taklifim emas. Bu boshqa bir banklar taklifi. Chunki Toshkent shahrida o'zida bor. Ha, tushunarli. Boshqa joylarda yo'q, tushundingizmi? Tushunarli. Toshkent shahrida agar filiali boshqa viloyatlarda ham bo'lganda edi, u viloyatga ham beradi. Yangi ochilgan, ha? Bank bo'yicha ma'lumot beryapman, faqat Toshkent shahar va Toshkent viloyatiga shu yerda glavniy ofisi bo'lganligi uchun faqat shahar va viloyatga beryapti. Tez orada boshqa viloyatlarga berilgan bo'lsa, hurmatli do'stlar, men albatta xalq tarafidan sizlarga ham yangilik aytaman. Bo'l, bitta savol bor endi. Hozir bizni viloyatdan ko'rayotganlar bo'lishi mumkin hozir.
Buxoro, Samarqand, Andijon, Farg'ona. Ular keladigan bo'lsa, ishi qanchada bitadi? Ishi bitguncha ularni Toshkent viloyati, Toshkent shahardan boshqa viloyatga keladigan bo'lsa, maksimum 2 kun, maksimum. Ha. Bo'lmasa 1 kun 24 soat ichida chiqaradi. Ular nima qiladi bu yerda buni? Shu mashinada kira qilib keldi. O'zining mashinasi yo'q. Taksi kelsa bu yaqin meni qo'limga. Nima qiladi ularni obyektda yotoq qilmasi? Yo'q, ularda obyektni ujini zavtriga meni hisobimdan VIP tekin. Yotoqxona. Yotoqxona emas, gostinitsa. Gostinitsa. 4 yulduz, 5 yulduzlik mehmonxona tekin. Qara. Hurmatli yurtdoshlar, men anov hostelga olib bormayman. Ha. O'zi kelishib qo'ygan gostinitsamiz bor. O'shaqa borib lyuksda maza qilib kayf qildim. Ha, bu shunda aytdik, abi o'zini tekin. Ana. 10 kun bo'lsa 10 kun boqaman dedi. Sharoit ko'rgandan keyin bitmaguncha. Sharoit ko'rgandan keyin biror haftada bitkiz beraveringlar deb qo'ysa-chi ular. Joni sog'bizi, maza qilsin. Aylansin Toshkentda nima dedi? To'g'ri. Hurmatli do'stlar, biz faqat sizlar tarafimiz. Agar dedi dengizdan dedi bir tomchi suv kamaysa, bu dengizga bilinmaydi. Biz faqat yurtdoshlarimiz maza qilsin, kayfsiz. Yana nima qildik? Notariusimiz o'zimizda, bankimiz o'zimizda, GAI o'zimizda. Mijozlar qilib keladi, kofeni ichib. Suhbatlashib, bizni sharoitlarimizni ko'rib, o'rganib, mashinalar tomosha qilib, o'tirib, ko'rib, maza qilib o'tirsin bo'ldi. Faqat o'tirsin bo'ldi. Aka, hozir bular videoni o'ziga kayf qo'yaryapti. Kayf qilsin. Aka, mana Monzani keldimi? Monza keldi, mana. Monzaning ma'lumotini beraylik. Monzamiz nima? Mana, Monza, mana. Ha, aytib qo'yay. Ayrimlarga o'xshab bizlar hali yurilgan mashinalarni boshqalarga olib aytamiz. Mana, ko'ring. Aka, mas. Qani buni qalib qo'ying. Ochoringlar bolalar. Kalitni bilinglar, mana Monza masda, bir narsani aytib qo'y, qarang. Mana shu bitta narsa, oddiy endi shu narsa moda bo'lgan, odamlar mashinani bir 5000 yurgan, 8000 yurganlarni reklama qilyapti, mashina olib turib. Lekin mashina haliga yurgan, paketga aylangan, uni Alloh biladi-da. Lekin bizlar masda umuman yurmagan, paket qilib turibmiz. Biz paket mashinani, yangi, hali luklari bor. O'sha 1.5 haliga benzin tayyorlamaydiganim. 1.5 shunaqami? Atmosferniysi, benzin tanlamaydigani. Xo'p. Bular boshlang'ich 5430 dan chiqyapti. Oylik to'lov 400 dollardan 5 yil. Massa 5%. Agar yana bir gap. Toshkent shahrida, men viloyatda aytmayman, Toshkent shahrida mendan arzon beraman deydigan odam chiqsa, men o'sha odamdan 200 ming 500 dollar olaman. Qara. Bunaqasi qardirman bo'lavermaydi. Yana nima qilay? Chunki men nima uchun bu gapni veringlar aytaman. Mashinani oladigan butun Toshkent bo'yicha hammamiz bir xil narxda olamiz. Sotish ham aniq. Kimdir 1000 so'm qo'yib sotadi, kimdir 500 so'm qo'yib sotadi, kimdir 300 so'm qo'yib sotadi. Tushunyapsizmi? Mashinalar bizlar o'zi 1000 so'mga ishlaymiz, eng minimal. Shu uchun veringlar aytaman, mandan o'zim qilyapman. Biz eng arzoni chiqimsa kalitsiz. Aniq aytaman. Jon zamon bo'lsa, xursand bo'lsangiz bo'ldi. Yaxshi. Aka, buni bildik. 5430 oylik to'lov 400 dollardan 5 yil. Keling, bitta savol. Bu joyda barabarmi? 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 Hozircha vaqtincha o'ynatmayapman. O'zi nima edi bu? Lekin bu kelajakda nima bo'ladi? Kelajakda tez orada xudo xolasa qo'yamiz, buni ishlab qo'yamiz. Albatta, agar siz kelib tursangiz, xudo xolasa, faqat negativ chiqib kelavering. Men negativ. Hozir 40 nima negativ chiqyapti? Zo'rma. Men yomon ko'raman sizni. Hozir boshni yoqtirmayman. Joni sog' bo'lsin. Seni yomon ko'rsinlar. Mazza qilishsin, faqat odamlar mazza. Bu barabarmi desa, xudo xolasa keyinchalik agar xudo xolasa keyingisida nasibda sinib 20-lardan keyin yo'lga qo'ymoqchimiz. Buni o'ynayaptik, odamlar o'ynab ko'rdi. Faqat haliga nima deydi? Ko'pchilik bizlarga haqimizda negativ fikr bildirib, bular buni orqasiga magnit qo'yib qo'yibdi, to'xtatib qo'yishadi. Shuni videoga oling bitta, iltimos. Orqasiga videoga oling. Magnit qo'yib qo'yibdi deganlarga, knopka qo'yib qo'yibdilar deganlarga hech narsa yo'q. Nomlar sotish. Oling, oling, bemalol oling. Shu uchun to'xtatib qo'ydik vaqtinchalik. Unaqa narsa yo'q bizada. Hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Sen komissiyasi o'tmagan hech qanaqa. Hech narsa yo'q. Qarang, odamlar negativ gapirib yomonlayvergandan keyin biz to'xtatib qo'ydik shu narsani. Lekin bitta narsa aytaman. Xudo xolasa 20-sidan keyin nasib bo'lsa buni yo'lga qo'yamiz, hurmatli do'stlar. Shu oy 20-sidan keyin? Shu oy 20-sidan xolasa 5-6 kundan keyin yo'lga qo'yamiz. Bizada mashin xarid qiladimi? Yo'q. Mana shu barabarni aylantiradi. Xo'p. Bizada mashin xarid qilsa barabarni aylantiradi. Nima sovg'a tushsa shuni yutib olib ketadi. Mana shu qo'yilgan sovg'alar hammasi yurtdoshlarimiz. Olisin, maza qilsin. Mana, mana, mana. Surpriz deb o'tdi, ta'siriga tushdi deylik. Ta'siriga tushdimi? Yo'q. Konsertni olib ketadi, mana.
Türk. Erken o. Hazır ben şimdi aylandıran kendisini yutup aldım. Hakkı kurmanlık olsa 20. sıradan kim video kılamız. Adil'ni. İnşallah onun için kelasız. Kelasız da kalacak. Kelas albette kelin. Haftalardan gelin kelasız. Bunu da albette yutup koyarımız. Bu prosta hazır için bunu tayyormasınız. Çünkü halini yutup koymadık. Sabrımızı agarımız yok. Kurmanlık dostlar. Albette primer hafta sitede en orzanı ve en kulayı ve en ezi. Bizlerden orzan. Akeye kalıyorsunuz. Çok malumat verdiniz. Telefon kılıp sonra gene malumat kalsın yani. Doğru mu Ake? Nasıl? Başka da yakınlıyoruz video. Ben özüm için genel bugün hemen malumat aldım. Demek ki köp satışı, cevabından tahminle bir işi. Demek ki sebepten arzon, buradan tavuk keçiz, plus kalp verişlerek. Özüm için kızı kısa sorulardaki cevap aldım. Sizlerim oldu dedi bölümü. Çene kop getirdiğin cevaplar olsa. İkrandaki normalde telefon kılıyorlar, bağlanıyorlar. Gır negatif bol telefon kuruyla, nemege unaka, nemege bunaka devam edersin. Sana yakış görmeyle. Lekin yine bir gebe ettim. Hoşlanmış sonunda pulu kem akalarımız var ki. Min pulum var, bir yarım, iki min pulum var dediklerlere. İlacı bize hafta kreditke maaşını almayın. Toz. Çünkü pulu kem o da hafta kreditke maaşını alıp. Yine alıp bakanlar göre, lütfen almayı durup pulunu yıksın. Doğru. Ne dediniz? Doğru. Akalar, benim hafta kredit olayken, maaşını almayanlarla karşı tarafım. İmkaniyat yetmeydi yani. Çünkü kıynalken odam oluşuyla karşımda. Çünkü yine özümü kıynak koyalım. Ondan sonra imkaniyat yetken payıda olayım. Şaroyeti yakışı bugün de tölüm. Uzun da maşinalik bu. Doğru mu? Doğru. Omadizi biz. Sağ olun. Buyurlar. Sağ olun. Videoya like basışını unutmayınız. Yakışı. Size hazırım sizler taraftan. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.